Assalomu alaykum do'stlar, Norbek official kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoligimda men sizlarga ko'pchilik sevib o'ynaydigan Special Forces Crew o'yinini mod versiyasini tayyorlab qo'yganman. Bu modimiz qanday? Modimizda o'qlarni VIP qilishimiz mumkin. Ya'ni barcha qurollardagi o'qlar VIP. Ko'rtirganingizdek 9999 ta. O'qimiz kamaymaydi. Xohlaganimizcha otib ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari albatta granatalar ham VIP bo'ladi. Modimizning ikkinchi asosiy vazifasi mod orqali uchishimiz ham mumkin. Buni farqi yo'q qaysi bosqichda ekanligini, asosiysi barcha bosqichlarda uchib ko'rsa bo'ladi. Uchinchi asosiy vazifasi modimizning puli tugamaydi, ya'ni puli cheksiz. Xohlagancha qurol sotib olishimiz mumkin. Bir necha soniyalar o'tgani sayin pulimiz o'sib boraveradi. Men sizlarga hozir ushbu o'yinni telefonimizga qanday qilib o'rnatishni o'rgataman. Videoroligim qiziq bo'lsa, videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Unday bo'lsa, videoroligimizni boshladik. Videoroligimda ko'rgan o'sha Special Forces Group o'yinimizni telefonimizga o'rnatishimiz uchun bizdan OBB fayl yoki APK fayli kerak bo'lmaydi Special Forces Group'ning. Shunchaki mana bu bir dona APK fayl kerak bo'ladi xolos. Ushbu APK faylning hajmi 280 MB'ni tashkil qiladi. Ushbu modni men Telegram'dagi kanalimga joylab qo'yaman. Telegram kanalimning silkasi video opisaniyasida bo'ladi. O'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin. Va tayyor. Endi dasturni olamiz va unga kiramiz. Kirganimizda bizda birinchi marotabada chiqib ketib qolishi mumkin. Shuni ham e'tiborga olasiz, bir marta chiqib ketsa ishlamaydi menda deb o'chirib yubormang. Va kirishimizda yo'q, bu yerda bizdan zagruzka so'rayapti, e'tibor bergan bo'lsangiz. Ushbu zagruzkaning 100 bo'lishini kutamiz. Mana endi bizga u mana bu o'yinni berayapti. Unga dasturlarni o'rnatish uchun ruxsatnomani yoqamiz. Bizga bu mana bu Special Forges Group ilovasini berdi. Endi uni o'rnatib olamiz. Bu standart o'yin. Buni o'rnatish uchun unga ruxsatnoma yoqmasak, bu o'yinni o'rnata olmaymiz. Mana o'rnatay deb qoldi menimcha. Mana tayyor, endi uni ochish qilamiz. Ruxsat berishni bosamiz. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, chap yon burchakda mod belgisi paydo bo'lib qoldi. Agar sizda ham ushbu mod belgisi chiqgan bo'lsa, demak, videomda ko'rgan bo'lsangiz, o'sha barcha narsalar sizda ham ishlaydi. O'yin boshlanishini kutamiz. Va mana boshlandi. Bu standart o'yin. O'zimizga yoqgan bosqichni sazzat qilib olamiz. Va mana sazzat qildik. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, bu standart o'yin, hech qanday VIP bo'lmagan. Va mana bu modni ezamiz va bu yerdan barcha tichkalarni yoqib chiqamiz. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, pistoletimizning o'qi ko'payib qoldi. Va bunga AK-12 qurolini sotib olamiz. Va pulimiz yana o'sishni davom etmoqda. O'qlari ham cheksiz qurolni. Endi bunga olov sotib olamiz. Va bunga yana eng qimmat qurollardan sotib olamiz. Ko'rgan bo'lsangiz, o'qi 9999 ta bo'lib qolgan. Olov otib ko'ramiz. Uchib ham ko'ramiz. Albatta sizda ham ishlaydi uchish.
Uçuş qanday bo'ladi dostlar? Mana bu yerdagi sakrash belgisini tez-tez bosib tursangiz, shunda uchishga erishishingiz mumkin bo'ladi. Agar sakrashdan to'xtaydigan bo'lsangiz, siz ham yerga qulaysiz. Mana bu olovlar menimcha faqat bir marta otishga berilar edi. Biz buni xohlaganimizcha otib beribmiz. Bundan tashqari, barcha qurollardagi o'qlar hamda granata va boshqa turdagi narsalar ham VIP bo'ladi. Biz ularni hozir sotib olmadik. Hozir mana bu qurolimizning ikkinchi rejimiga qo'yganmiz. Bundagi granatalar ham VIP bo'lgan. Bunda ham o'qlar sira kamayotgani yo'q. O'q otadigan rejimida hech ham o'qlar kamayotgani yo'q. Endi uchishga kelsak do'stlar. Uchish uchun sakrashni juda tez bossangiz, mana mendikiday uchishga erishingiz mumkin. Agarda sakrashdan to'xtaydigan bo'lsangiz, u ham pastga qarab yuradi. Agar sakrashdan butkul to'xtaydigan bo'lsangiz, u yerga qulaydi. Menimcha modni o'rnatish videosi hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Yana bir bor eslatib o'taman, bu modni qayerdan olishingiz mumkinligini. Bu modni men Telegram kanalimga joylab qo'yaman. Telegram kanalimni silkasi video opisaniyasida bo'ladi. O'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin. Agarda mod kimdadir ishlasa, kommentariyaga mod ishladi deb yozib qo'ysangiz, men juda xursand bo'laman do'stlar. Videorolikim yoqgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Bugungi videorolikimni shu yerda tamomlayman do'stlar. Keyingi videolarga qadar ko'rishguncha. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock